Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizlar xayrli va barakotli qilsin. GAC Ioniq mashinamiz mana sotildi. Qo'qonli akalarimiz kelib mana bugun baraka qilishdi. Inshaalloh yaxshi kunlarda nasib qilsin. Akanchi, hozir strahovkasi ham bor edi, berib yuboryapmiz. Ha, mash. Bo'ldi. Chiqmaydi, chiqmaydi, yomon ishlar. Mana bu sug'urtasi ehtiyot shart olavering. Bo'ldi. Faqat tepa past bo'ladi. Mana salafanlarini ovorasizlar, mana chiqadi, nimasi toza. Bo'ldi, endi haydaysizlar, maza qilib yeninglar, yaxshi kuninglarda xizmat qilsin. Amin. Allohumma inna lillahi zikrika va shukrika husnul yaxshi kunlarda xizmat qilsin, uzoq yillarda yaqin qilsin. Inshaalloh, mayli yaxshi kunda ko'rishaylik. Mana akalarimizga oq yo'l tilagan holatda yaxshi niyatlar tilab qolamiz. Inshaalloh yaxshi kunda ko'rishaylik. İnşallah Allah'a emanet. Yaş günde görüşeyle. Buna Qo'qonga çıkarıverdik inşallah. Böyle telefon kılıyla 93 349 52 67 hizmet ilerdemiz inşallah.